Yo dostlar, salom hammaga. Sizlar bilan har doim dahshat kanali va bugun UFC'nin en so'nggi va oxirgi xabarlar haqida gaplashamiz. Meni ko'chishdan oldin sizlarga YouTube'dagi bitta zo'r loyihani, ya'ni sham loyihasini tavsiya qilmoqchiman. Bu kanalda o'sha o'zbek YouTube'da kam bo'ladigan texnika haqida sifatli kanal. Albatta, texnikaga qiziqsangiz va telefon, har xil gadjetlarga qiziqsangiz, u yerda polni shular haqida videolar bo'ladi. Albatta, juda ham foydali, juda ham sifatli kanal. O'tgan pastda silka qoldiraman yoki sham uz deb YouTube'ga yozsangiz chiqadi. Kirib obuna bo'linglar. Haqiqiy sifatli kanal. Chista menga yoqqani uchun aytaman. Bugungi menyuda Habib murabbiy nima uchun Habib Amerikadan ketgani sababini aytgani. Dana White'ning Conor'ga rejalari o'zgargani va Justin Gaethje Tony bilan 5 raund jangga tayyor emas haqida bo'ladi. Ko'rib turibsizlar, eng so'nggi va oxirgi xabarlar. Shuning uchun yangi bo'lsangiz albatta obuna bo'linglar va bitta dahshat like bosolgan bo'lsangiz, men boshladim. UFC prezidenti Dana White Conor McGregor yangi reja tuzish haqida gapirib o'tdi. Agar Conor McGregor shu yil oktagonga qaytmoqchi bo'lsa, unga qat'iy reja kerak. Chunki eski Habib Nurmagomedov va Justin Gaethje bilan jang bu safar o'xshamaydi. Uning gaplari: Tony Ferguson va Justin Gaethje jangini tashkil qilish hammaga ta'sir qiladi. Keyingi hafta ichida biz yana 3 turnirni ko'rib chiqmoqchimiz. Va to'g'risini aytsam, Conor bu vaziyatda nima qilishni bilmayman. Chunki u Habib bilan revansh olishi juda ham istayapti. Habib bo'lsa sentyabrda Tony bilan jang qiladi. Shuning uchun ha, bu narsa hech kim kutmagan edi. Bu narsa oldindan hech qachon aytib bo'lmaydi. Lekin bo'lar ish bo'ldi deb aytib o'tdi Dana White. Albatta, do'stlar, nima deb o'ylaysizlar? Haqiqatan juda ham qiziqarli narsa, chunki Conor McGregor, Tony Ferguson va Habib Nurmagomedov jangida kim g'olib bo'lsa, bundan tashqari Dana White ham xuddi shu gapni aytadi. Endi bo'lsa Tony Ferguson bilan Justin Gaethje jangi va bu jangdan keyin Tony Ferguson Habib bilan urush kerak. Shuning uchun do'stlar, nima deb o'ylaysizlar? Conor McGregor qachon oktagonga qaytadi va kim bilan? Justin Gaethje Tony Fergusonga 18 daqiqalik do'zaxni va'da qilyapti. Habibni Tony bilan jangida zaminni qilgan Justin Gaethje u Tonyga qarshi 5 raund jang qilmasligini aytib o'tdi. Men realist bo'lishim kerak. Shuning uchun men Tony Fergusonga 18-19 daqiqa do'zaxni va'da qilaman va u men qanaqa qattiq zarba qilishimni ko'radi. Bu raundlardan keyin menga Tony bilan jang qilish qiyin bo'ladi. Chunki u yog'i faqat uning uslubi. O'ylaymanki, hozirda men 90% ga tayyorman. Jangga bo'lsa 95% lik tayyorgarlikda chiqaman. Oxirgi 10 kunda men juda ham ko'p narsani yo'qotdim. Jangga chiqaman va har doimgidek o'zimni ko'rsataman deb aytib o'tdi Justin Gaethje. Albatta, do'stlar, nima deb o'ylaysizlar? 2 hafta oldin Justin Gaethje bu jangga rozi bo'ldi va o'zi ham 95% de tayyorgarlik bilan chiqaman deyapti. Bu jangni kim yutadi sizningcha? Habibning Amerikadagi AK klubidagi murabbiy Javier Mendes Habib nima sababdan Amerikani tark etgani haqida gapirib berdi. Uning gaplari: Hammasi chorshanba kuni sodir bo'ldi. Habib menga qo'ng'iroq qildi va bir kun treningovkadan dam olsam bo'ladimi deb so'radi. Umar Islam va boshqalar ham. 3 soatdan keyin u menga qo'ng'iroq qildi. U menga trener, biz Abu Dabiga uchamiz, chunki o'sha yerda turnir bo'ladi deb aytdi. Men ham Emiratlarga uchishga tayyor edim. Lekin Habib o'tga qo'ngandan keyin chegaralar yopildi. Keyin u Dagistonga bordi. O'ylaymanki, agar unga Abu Dabiga uch deyishmaganda, u hali ham shu yerda San Joseda AK klubida treningovka qilayotgan bo'lardi deb aytib o'tdi Habib murabbiyi Javier Mendes. Albatta, do'stlar, bu vaziyatga ham fikrlaringizni bildiringlar. O'shanda UFC shoshib qo'ymasdan Abu Dabiga Habibga uch demaganda, albatta, menimcha bu narsa sodir bo'lmas edi va Habib Nurmagomedov Tony Ferguson jangi Amerikada bo'lgan bo'lardi. Bu mening fikrim, albatta, sizlar fikrlaringizni o'qiyman. Sizlar bilan dahshat kanali bo'ldi. Yangi videolarda uchrashguncha, xayr do'stlar.